xohlasin. Kecha ham svetochkam, kechqurun ham, ertalab ham, bugun ham o'chdi svet yo'q. Uyda mana hozir ko'chadamiz. Turmush o'rtog'im aytotdi uyda. Mayli, bosolmading. Ko'chada qizlar, kelingmi sizni kimmis anaqa rasmanda so'qayman, g'ijim ekan deb ichadi mush. Rassa ichadi, rassa. Hozirgi qizlar faqat pulingizga qiziqishadi dedim. Shu qanchalik bu gapim to'g'ri, nima deb qo'yasizlar? Hozirgi qizlarga problemali odam kerakmi? Ularga faqat pul bo'lsa bo'lgani, to'g'rimi? Qizlar jonlanadimi deysizlar? Chunki yaqinda smosh so'qigida, "Voy, menga sovg'a qilmaysizmi? Nima qilasiz bu qari kampirni? Biz qanday chiroylimiz, biz tabiymiz" deb yig'lab o'tgandi qizlar. Mana shu kulgim keldi, bor ekan.